Ibratli hikoyalar kitobidan. Tabassum. Kichkina qizaloq tushkun kayfiyatdagi notanish odamga chiroyli tabassum hadya qildi. Tabassum notanish odamning kayfiyatini ko'tardi. Keyin negadir yaqin orada unga yordam qo'lini cho'zgan do'stiga rahmat aytmaganini esladi. Notanish odam do'stiga ajoyib bir maktub yozdi va uning manziliga jo'natdi. Do'sti maktubni olib, shu qadar sevindiki, har kuni restoranda ovqatlanganida ofitsiant qizga choychaqa berib ketadigan bo'ldi. Ofitsiant qiz birinchi bor bunday choychaqaga ega bo'layotgandi. U kechga yaqin uyiga qaytar ekan, topgan pullardan bir qismini harga yo'lning bir chetida turadigan faqir odamning qalpog'iga tashlab ketdi. 2 kundan beri tuz totmagan faqir kimsa qizdan minnatdor bo'lib, boshi osmonga yetdi. Odam ovqatlanib olgach, baland bino yerto'lasida joylashgan kulbasi tomon yo'l oldi. U shu qadar baxtli ediki, keliboq sovuqda qaltirayotgan mitti kuchukchasini bag'riga bosdi. Kuchukcha sovuqdan qutulganiga xursand bo'lib, yayradi. Issiqqina xonada ertalab kecha yugurdi. Kechasi binoni tutun qopladi. Qayerdandir yong'in chiqdi. Tutun hidini sezgan kuchukcha qattiq akillay boshladi. Avvaliga faqir odam, keyinroq esa barcha qo'ni-qo'shnilar uyg'ondi. Ota-onalar hafta qolgan bolalarini bag'rlariga olib himoya qildilar va ularni o'limdan asrab qoldilar. Bu voqealarning barchasi birgina tabassum tufayli sodir bo'lgan edi.